Sira oson tutmang erkak zotiga. Bir umr mung'ayib o'tishi mumkin. Nogahon mingsa u g'azab otiga shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Azaldan podshohga berilmas buyruq. Erkakning erkidan bo'ling ehtiyot. Ehtimol ayoldek 40 ta joni yo'q. Lek sabri sanalsa 40 mingdan ziyod. Sira oson tutmang erkak zotiga. Eh siz ayollar, haqiqat qani? Aytasiz yaxshilik sizga bizdan o'tgan deb. Unutib qo'yib chap qovurg'ani yana aytasiz erkakni ayol tuqqan deb. Ha? Siz onasiz, yorsiz, gulgun yanoqsiz. Chiroyingiz chandon oy bisoti.